حزبي وغير سياسي وغير ايديولوجيكي فضاگر تلادی که ورتایی که تراب البته افکار عقاید همه زیالگلر که هر فکر و عقیده که بارکن ولر که احترام قایب ولی چوکات فدراتون فرهنگی افغانستان ده یا افغانستان تلکر مدنی فدراتون چوکاتنه فقط با ایمان بر مرجع وحدت برلیک و افغانستان گه عیات تلکرگه بار واقعیت لرگه تشنش و تشنترماق و افغانستان تاریخی گه bo'lgan voqeatlarni munaqqis qilmoq va buni jamiyatga tushuntirmoq haq talabli yo'liga qomat ko'tarib haqiqatlarni ochiqlatmoq shu yo'lga bizlar qadam qo'ydik. Buni siz aytyapsizki, hammani birlik va birdamlikka chaqirib qaysi hizbga, qaysi tashkilotga bo'lishdan qat'iy nazar. Lekin buni endi ba'zi bir tanqidchilar aytyaptirki, hatto mana shunga ham sizlar muvaffaq bo'la olmadilaringiz. Tabii bunlar muvaffak bulduk. Muvaffak bulduk. Ve bu uşa merhaleyi ki bizler Karabıftanı Afganistan Türkler Madeni Federasyonu'nu icat kılışıya ikdam kıldı. Siyasi hareketler hem Afganistan ülkesine rüd barüd kuşayıp kitapken idi. Burada burada bir xil kişiler ki Afganistan'ı bir siyasi ve hizbi hareketke aylantırıp Muni yiltib shu yangi tuzalib qurilib ketayotgan siyosiy harakatlarga yiltib bog'lasalar edi. Bir tomondan edi va bir tomondan bir xil shaxsiyatlar bor edi. Sodiqona aytdilarki, bu tildani qilib ketayotgan yo'llaringiz, ishlaringiz bizlarni aqidamizga barobarligi yo'q. Bizlar tilaymizki, Afg'onistonda boshqa millatlar bilan bir joyga harakat qilib va bir joyga ishkari ketsak. Mana shunday tanqidlar bilan chiqqan, mana shunday muxolifat bildirgan odamlar kimlar edi? Fe'lan zarurat ko'rmaymanki ulardan ot tutsam, aytsamki kimlar edi. Ular ham o'sha siyosiy va e'tiqodiy martalarini Afg'onistonga bir musibat borki, insonlar o'sha guzashtalaridan o'zlarini ayirmoqqa hamisha qiyinchilikka bo'ladilar. Bunda fikr qilarlarki, agar men o'zimni guzashtam, albatta guzashtadan ayrilmoq kerak emas. Vali ham guzashtani zamon bilan isloq qilib va zamonga barobar harakat qilish nima. Bizlar bunga ediki, shu turk xalqi avval to'g'izini tonimasa, o'zini kimligini tonimasa, o'zini bor mushkulotiga voqean ilmiy shaklga ogohlik uquf topmasa, ular qilolmaydilarki boshqalarni yoniga o'zlarini haqlaridan difo qilib o'sha shu bir davlat, bir hukumat, bir vatan mushtaraka haqqi masoviga o'zlarini noil qilsalar. Endi mana shu 16 yilda qanday farhangi ishlar qildilaringiz Afg'oniston ichkarisida sizlar? Qanday bir manfaatli ishlar bo'ldi yoshlar uchun va turk xalqi farhangi uchun o'zbeklar, turkmanlar? Manbai oydimiz hammasi faqat shu ionalar haqli uziyatlar ediki a'zoi shu Afg'oniston Turkman Madaniy Federatsiyoni oylik va yillik bo'lgan marta qilaydilar. Bizlar shundan istifoda qilib Afg'oniston ichkarisiga albatta bir xil andoza ishlar qildik. Uni agar aytib o'tsak, o'shanchaki bizlarni tovoni bizga bor edi, tovoni bizdan balandroq edi shu ishlar. Masalan, bizlar shu 16 yil jarayonida 70 unvon kitobdan ko'proqdi. Shoirlarimizni devonlari edi, tarixiy to'plamlar edi, majmualar edi va taqvimlar edi, taqvimiki turkiy tilga tasviriy shaklga bizlar 3 taqvimni chiqardik va bu taqvim o'zi darhaqiqat har qaysi bir kitob edi ki har uyga tarqaldi va bizlar yotoqxonalar matnlariki bilim yurtlarga, Mazor Sharifga, Javjonga, Foryobga, Taxorga kelgan edilar. Markaz viloyatga bularni yotayotgan joylari yo'q edi, laylalarga bizlar yotoqxonalar ochdik va bu yotoqxonalarga bizlar o'sha imkonot yaratdik to bular nima qilsalar va dar ayni hol bizlar mana fifto degan bir soyta internetini faol qildik va bu soyta internetiga bizlar boshladik shu zaruriy tarin asosiy tarin matoil tarixiyki gum va mubham qolgan edi shuni ochiqlatmoqqa ziyolilarni ko'magi bilan maqolalarni
tahqiqiy maqolalarni, ilmiy maqolalarni tarqatdik. Afg'onistonga turklarni barobariga bo'lgan aksil amallar, masalan tazkira yillik turniki va yo daxolat nom g'ayri munsifona davlat markazini turklarni barobariga chi maymana bo'lsa, chi taxxor bo'lsa, chi boshqa viloyatlar bo'lsa, uni barobariga bizlar o'z zamoniga, o'z nimaga maqolalar yozdik, payomlar yozdik, tarkushoda nomalar yozdik Milal Muttahidga va bizlar shu fazoga ko'chish qildiki, dar fazoi g'ayri vobastagi, ya'ni hech jarayoni siyosiy hizbiga marbut bo'lmaslikdan faqat namoyinda mardimimiz bo'lsak, mardimimizni tili va mardimimizni ko'zi va xotir bayoni haqiqatlar kula unga niyozlari bor, o'shanga mubaddal bo'lsak. Buni Afg'onistonda vaziyat o'zgargan, ko'pincha shu faoliyatlar to'xtab qolgan, ayniqsa shu farhangi faoliyatlar. Ya'ni shunday bir sharoitda FIFTOning yangi rejalari nimalardan iborat? Nima qilmoqchisizlar? FIFTO o'ziga ikki vazifani taqdim qilgan. Ko'pchilik tildoshlarimiz, o'lkadoshlarimiz Afg'onistondan chiqib kelib, ayrim mamlakatlarga panohanda muhojir sifatiga kelib turibdilar. Bularga ham qarab, bularni birlashtirmoqqa, bularni avlodlarini, bularni bolalarini oyin kelayotgan zamonlarga o'z kimliklaridan begona bo'lmaslikka harakat qilmoq uchun talashlarimizni qilib turibdilar. Bu buni uchun Afg'oniston turklariniki shu Afg'onistondan chegara mamlakatlarga yashaydilar, bularni boyat bizlar birlashtirib bir hadaf g'ayri hizbiy, g'ayri ideologiki, g'ayri mantiqaviy shaklga birlashtirib bularni nima qilmoqqa talosh qilib turibdilar. Afg'onistonni ichkarisiga ham bo'lib turgan vaziyatni daqiq mutolaa qilib turibdilar va bo'lib turgan vaziyatlarni risha va risha yo'qlik qilib buni to'g'risiga mardimimizga, ziyoliklarga, yoshlarga bildirmoqqa maqolalar, bayoniyalar, suhbatlar qilib nima qilmoqqa taxir qilmaydilar.